Bu meni sochim, men tanam og'riyapti, azob yeyapman sizdan. Sochni ichida nerv yo'q, og'rimaydi soch mana. Meniki og'riydi. Mana shu dazmolni hozir qo'lingizga bossak, kuyib boradi. Sochingiz kuymayapti, indamayapti bechora. Dodlay turgandir, eshitganimiz yo'q. Dazmol nechi gradus issiq? 230 gradus issiq hozir mana. Ana shu dazmolda sig'ida siz bir tilingizga ham kuydirish kerak. Meniki nima? Ha. Nimaga aynan meniki? Nima chaqasidan gap bilan o'ylamaydi. Voy, ozor beribman, kechir deyish yo'q. Nerv bo'lmaydi sochda. Kechiring. Uzr, bilmay qoldim. Bizga shunaqa deb o'rgatishgan. Siz aytasiz, men soch bu jonli narsa, hamma narsani qilib yurmang deyotasiz-ku. Alohida shampunlarni yuvib qo'yaman, boshqa shampunga yuvmang deydi. Farqi bor, o'zingiz ham bilasiz-ku. Ko'chadagi shampunlardan farq qiladi meni shampunlar. Tarog'ingiz uchidan qo'rqyapman bor. Hech qayerga Boya qulog'imga tiqib oldingiz, indamadim shunga. Hech qayerga qilib olgan, tuhmat qilmang Ro'zani deydi. Yo'q. Mana. 46-narsa. 46-narsa. Hidini qarang, bu narsani. Illatmay mumkin emas. Rostdan mumkin emas, o'zi. Ey Xudo, o'zing kechir. Lekin borki, o'zi qiladigan ishingizga gap yo'q lekin. Nima? Rangi zo'r chiqdi. Men boya gapirdimku, buncha hamma narsani o'lchab qilyapsiz, yozib doskalaga dedimku. Demak, manada результат ini ko'ryapsiz. Oldingilariga nisbatan ancha farq qiladi. Boshqa yangi texnikada. Rangi zo'r chiqdida. E, soch mana bunday bo'linib bo'linib qolmaydida, yana ham o'sha unaqa chegarasi bilinmas. Nima deydi, nima deydi? Manikkacha manikkacha bo'lib qolmasligini. Yo, shunday zo'r bo'ldi lekin. Manipulyatsiya. O'zi oldingilari ham zo'r chiqardi, bunisi. Offlaynga kelasizlar, bu hali onlaynda yo'q. Offlaynda o'rgataman. Onlaynga yozilsalar, dushanba kungi o'tadigan darslarda buni ham o'rgataman, endigi поток larga. Xudo xohlasa. Shu zo'r chiqdi lekin rangi borki, mast bo'lib qoldim rangiga. Lekin boyagi siznikiga o'xshab ala-bujala qilib tashlaydi-ku. O'shandan ko'ra mana bu yaxshi, tabiiy rang yaxshida. Mana yerdan mana bunday sarg'aytiraversan, ko'nmayapsiz. Yo, kerak emas sariqlar. Sochingizni o'sha qiynamay qilib beraman. Yo, mayli. Menga yarashmaydi, menga mana shunaqa rangda yarashadi. Qarang. Ammo yarashadi rostdan. Tabiiy, chiroyli. Gapni qo'ying. Yo'q, o'zi yaxshi. Tamanga o'xshab Simba bo'lib ketmagan. O'shanda qo'yuvdim-da, keyin Simba bo'lib ketdi. Simba, sen mening zo'r yodimsan. Yuradi ko'chada. Hozir yaxshi bo'ldi mana. Nargizda ishiga 10, o'ziga 1. Nima qildim? Yomon, yomon, yomon. Men nima qildim? A, nima qiladi? Sochimga azob berdingiz. Mana feningiz dazmolingizda bir ikki marta kuydirdingiz ayrim joylarimni. Endigi safar qarab turing, qulog'ingizga shunday qisib olaman. Ha, shunday qiling. Shunday qilaman, lekin charsillamagancha qo'yib yubormayman. Xo'rlayvermang, mening ham uvalim bor. Aynan, hazillashaman. Dunyoda eng zo'rlardan ham zo'risiz siz. Muomala jihatdan ham, odamgarchilikdan ham qiladigan ishingiz professional darajada. Sizga teng keladigani yo'q. Men sport o'ynayman. Sport o'ynashar, qaranglar, topinglar. Любой bilan sport o'ynayman. Sizdek sochni chiroyli qiladigan yo'q ranglarida. Sochingiz bilan gaplashaman, menga ancha dardini aytadi. Nima? Aytgan shampunimga yuvmadi deb aytadi, berib yuborganimga yuvmadi deb aytadi. O'sha shampunlar tugab bering. Hozir beraman.